Statistik ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan yili Qo'qon shahriga 500 mingdan ziyod ichki va 50 mingta xorijiy turistlar tashrif buyurishgan. Shahrimizning turizm jozibadorligini yanada oshirish maqsadida bugun Istiqlol turizm ko'chasida noyob manzarali daraxtlar ekilmoqda. Ионимус, Фатиня, Алиандра, Нандина, Ликуструм кабы ландшафт манзарали дарахтлар Истиқлол туризм кочасы ва шахрымыздаги башка яшил майдонларга экилмоқда. Айни пайтда Қўқон шахрини кўкалимзорлаштириш лойиҳасида юзлаб ишчилар ва бир неча қудратчи ташкилотлар иштирок этмоқдалар. Kilyon daraxti, magnoliya daraxti keldi. Qolganlari manzaralik gul ko'chatlari keldi. Ochiladigan fatinyalarimiz keldi, bronzalarimiz keldi. Yanomuslar keldi, archalardan olib keldik. Endi ettadan bugun churvasi ettadan ettaman ekish boshlaymiz inshaalloh.